O'zi o'rtacha bir oyda necha so'm pul topasiz? Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Bir ikki savollarimiz bor, javob berib bilasizmi? Ava. Shahlo Salayevani Shahlo Salayeva etgan odam kim? Ko'pchilik alam endi odam emas, aslida Alloh. Alloh istadi, bo'ldi. Bir to'yga necha so'mga chiqasiz? Har xil yerine qarab, to'yina qarab bir bo'lishi mumkin, qiynakar, ya paket to'y barak bo'lishi mumkin. O'zi o'rtacha bir oyda necha so'm pul topasiz? Aytaolmayman. Sir. Точный summani aytishingiz shart emas. O'rtachami? Necha so'm pul topamiz o'rtacha bir oyda? 1500 dollar. Aytgan gap emas. Xo'p, nechun sizda boshqalarga o'xshab manmanlik va kibr yo'q? Yo'q, endi vam bor. Endi u oxir Alloh tarafidan berilgan u yomon xislatlar ham. Shunchaki uni me'yorda yokida shunday vaziyatlarda chiroyli chiqib keta olish muhim. Men kibrli bo'lishni yomon ko'raman, dim yomon ko'raman kibrli insonlar ham. Lekin ba'zi bir insonlar bo'ladi, o'zidan yomon bir energiya tarqatib, yoqimsiz bo'lib, oning bo'lib turadi. Shuni vaqtda istamagan holda u odamga gulolmay ham qolsa, shunday odamlar ham bo'ladi hayotda. Hammaga gulishdan iloji yo'q. Size yoqmaydigan ayol kishi. Juda ayol Xarakter tomondan. Yo, men yoqmaydi odamlarni kuzatimman, umuman unutib beraman unday odamlarni. Men faqat o'zimni yaxshi ko'radigan odamlar bilan bandman. Asa intervyu uchun katta rahmat. Rahmat.